assalomu alaykum qadrli qadri baland aziz obunachilarimiz hamda bizni kuzatib turgan yurtdoshlarimiz yana sizlar bilan muxbir qiz bolsa da ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman va bugun ham kunning eng so'nggi eng tezkor xabarlarini yetkazish uchun harakatdaman siz tayyor bo'lsangiz unda bugungi xabarimizni boshladik prezident shavkat mirziyoyev samarqand shahriga keldi va xalqaro aeroportda yaratilayotgan sharoitlarni ko'zdan kechirdi aeroport qariyb 83 million dollarlik loyiha evaziga yangidan qurilmoqda o'tgan yili uchish qo'nish yo'lagi qayta qurilgan edi bugungi kunda yangi terminal to'liq tiklanib unda pardozlash ishlari olib borilmoqda 1 soatda 800 nafar yo'lovchiga xizmat ko'rsatish quvvatiga ega bo'ladigan terminalni kelgusi oyda foydalanishga topshirish rejalashtirilgan ekan endi azizlar keyingi xabarimizga o'tamiz bugun o'ninchi fevral tom va jerri sakson ikki yoshga to'ldi bir ming to'qqiz yuz qirqinchi yil o'ninchi fevralda tom va jerri multfilmining birinchi qismi namoyish etilgan edi bu multfilmning ajoyib bolalik xotiralari uchun albatta barchamiz minnatdormiz endi esa keyingi xabarimizga o'tamiz ommaviy axborotlar ah, vositasi xabar berishicha aqshdan amerikaning kichik razvedkachi uchuvchisiz uchish uçuş apparatini sotib oladi bitim sakkiz yarim million dollarga baholangani aytilmoqda xabarlarda yana yanvarda so'mning kursi nol butun o'ndan sakkiz foizga mustahkamlanadi de deyilmoqda markaziy bank sabablarini aytib o'tadi almashinuv kursining mustahkamlanishiga asosan savdo hamkor davlatlar valyuta kurslarini qadrsizlanishi sabab bo'ladi deyiladi qarshi davlat universitetida 38 sakkiz tup daraxt kesib tashlangani bo'yicha 6 nafar mas'ulga nisbatan ish ochildi Qonun buzarlik holati ortidan o'simlik dunyosiga 285 million so'm zarar yetkazilgan ekan janubiy koreya elchisi o'zbekiston bilan xayrlashmoqda elchi o'zbekistonda o'z uz faoliyatini amalga oshirish uchun yaratilgan qulay sharoitlar va ko'rsatilgan ko'mak uchun o'zbekistondan minnatdor ekanligini aytib o'tgan hamda men o'zbekistonning jannat makon ekanligiga yana bir bora ishondim deyiladi xabarlarda endi esa azizlar aynan bir oy ichida yetti yuztadan kamaygan ekan koronavirusga chalinishlar soni mana shunday yangiliklar bilan tezkor xabarlar bilan muxbir qiz bo'ldi agar kanalimda yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang xayr salomat bo'ling muxbir qiz doim xayrli suv uchun harakatda sog' salomat bo'ling azizlar